Assalomu alaykum qadrli obunachilar, Samarqand mashina bozoridan. Faz 21.06 avtomobili. 51.989. Narxini 40 million so'm deyshadi. Mashinamiz boshi ideal holatda. Motorlari. Motorimiz 03 motor ekan. Akkumulyatorlar klapanda. Mashina boshi shotka. Salonlari va ashiklarimizni uchralib qolishini yo'q. Sedingalari ham mashina. Tarpeda pioner magnitofon bor. Sedingalari lekin uchralib qolishgan ekan, uchralib tikkan ekan. Nima ishi bor bunda, aka? Safaska balonlarimiz bor. Taglari tak. Taglari moshna, propanda. Saka diskalarimiz, balonlari yangi. Aka narxini qancha dedingiz? Narxi 40 ming so'm. 40 ming so'm. Telefon nomeringiz aytadi. 90lik 312. 212. 74. 78. 78. Telefon qilsa kelishib turasiz. Mana qadrli obunachilar, Samarqand mashina bozoridan Moskvich 12. Moskvich avtomobili motorlari. Motor rasot qanaqa aka? Rasot. Yaqinda motordan chiqqan motor bo'lgan, ha? Mashina propanda. Balonlari, o'zini radni kalpaklari. Mashina normal. Ashkalari o'zini radni sedinkalami deyman, ha? Ha, o'zlarida ham o'zing. Sedinka zavod ishga turibdi. Kraskasi qanaqa? Ustun polni. Ko'zi butun. Ha, ko'zi radmi, ha? Salonlari, lekin sedinkalari zavod ishga nimalar ekan. 62? O'ziniki radni probek. Javob. Mashina to'liq radni ekan, o'zi probek 62 ming. 789 kilometr ekan. Mashina radnoy. Aka pulini qancha deyapsiz? 20 million deyapmiz, kelishtirib beramiz. 20 million deyapti. Yili necha? 80-yil. 80-yil. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik. 569. 569. 33. 33. 47. 47. Telefon qilsa kelishtirib, nimaga berasiz? Ha, kelishtirib beramiz. Variant, variant. Naqd. Akamiz telefon qilaverasizlar bemalol. Mashina lekin radnoy deyishyapti, lekin puliga nima 20 million so'm. Juda chiroyli narx. Ana qadrli obunachilar, Samarqand mashina bozoridan Vaz 21.011 avtomobili ko'rinishlari. Saka diskalari, mashina balonlari tutdi. Motor 06 motor ekan aka. Rasxat qan? Rasxat yo'q. Motor yo'q, motor yo'q demaydi. Nech pulda aka? Uni 29 million deb kelishadi. 29 million deb kelishib berasiz. Hech qanaqa rasxat yo'q, mashina bo'lsa bo'ldi. Faqat meni istab. Telefon nomeringiz aytaman. 90lik. 90lik. 458. 458. 27. 27. 77. Mana shu nomerlarga telefon qilsangiz, akamiz kelishtirib, qayerdagi mashina. Ha, Vikiga ham qilib berasiz variantga. Variantga ham qilib berarkan akamiz. Salon qismlari. Ashiklarimiz mashina. Sedinkamiz 07 sedinkalar qo'yilgan ekan. Kolonkalarimiz bor. Mashina normal holatda. Bo'ldi aka, hozir. Diskalari mashina. Qancha? 28 8 millionga normal narx.
Ana yara bitta 07 avtomobilimiz Samarqand mashina bozoridan. Mashinamiz. Tak. Aka buni yili necha aka? 2000. 2000. Ama joy radno, chirik joy bron joydi. Kraska. Kraska radno. Radno kraska. Pitnolar. Pitnolar, radno kraska. Pulini qanchadasiz? 30 million so'm. 30 million so'm. Kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 42 542 49 41 49 41 mana shu nomerlarga chiqsangiz akamiz kelishadi bular. Motorni ochamiz aka. Aka motorim hech qanaqa aybi yo'q, yo'q yema zatning rulo kolonkalari ham alishgan. Akkumulyatorlar mashina. Akkumulyator yangi aka. 03 07 motor bu. 03 07 motor. Dokument proto momosi yo'q. Salonlarini ko'rsangiz. Salonlari. O'sha monitorlar qo'yilgan ekan akalar. 07 sedanka, o'zi radna sedankalar, pollik jihoz bo'lgan. Eshiklari ham. Hozir ideal holatda. Orqa kapotda bo'lsak ulan aka. Gaz propanda. Propanda akkumulyator pollik bo'lgan, ha? Bo'l akka, tamam. Stoyklik zamburuk bo'lsa, aka taglarini ko'radi butun hamma. Kimga qiziq bo'lsa, bu yer telefon nomerlarga chiqib, bemalol to'liq ma'lumotni olishingiz mumkin. Samarqand mashina bozoridan.